İsuzu sorun kankilerimiz gibi bana. Japonski variant 5 tonlarla giden kankiler. Labunatçılar, Dehkhan hakemizde durup da 2017 yılı işlep çıkarırken Labo Sroşni satıladı. 2015 yılı işlep çıkarırken bana. Hyundai Porter'de dubl kabinalısıdan. 2007 Kia Bongo sorun kankilerimizde 21 hakem paşti. Kia Bongo sorgan akalarimizga 1 tonnalik. Toshkent Motors'da juda katta yangi. Bundan tashqari Toshkent Motors'da mikroavtobuslardan Jacksonray 21 o'rindiqli zavodskoy gaz va benzinlik, Jack Vitor 13 o'rindiqli benzinlik, Jack M-Tor 11 o'rindiqli va Jack M3 Plus 9 o'rindiqli benzin mikroavtobuslarimiz ham kirib kelgan. Batafsil ma'lumot olish uchun quyidagi raqamlarimizga bog'laning. Bundan tashqari salonda elektromobillarimiz ham mavjud, ularda ham katta skidkalar ketmoqda. Undan tashqari akalar, mana bu yerda ko'rasizlar, Gurzovoy texnikalar, spes texnikalar so'raganlarga 8 metr 11, xolos 18 tonnali bo'lgan FAF, Chakman, Hova, Hova Vishka, dubl kabinali hamma texnikalar kirib keladi. 2012 Hyundai Porter so'ragan akalarimizga mana 2021 full pozitsiya. Xo'p, hozir ko'ramiz bir boshdan. 2023 akalar Shinrai so'ragan akalarimizga 90 yılda ishlab chiqarilgan. Nima bu aka? Farg'ona bozordamiz akalar. Yakshanba bugun. Moshina bozorda. Kia Bongo so'ragan akalarimizga. Kia Bongo, zavodskoy propanli Kia Bongo, Hyundai Porter. Yo'ldan tashqari furgonlari zo'rlar, tiniqlari chiqqan. Endi metanga, propanga yurdi qonlari ham chiqqan. Sotib oladigan insonlar bo'lsa aloqaga chiqib bemalol kelishib olsalaring bo'ladi narxlarini. Aybiyoqlar hammasi toza narsalar. Chiriz bank orqali variant, bank orqali yo'ldan tashqari ozmoz yetmay qolsa kutib ham berishga bongolar bor. Video ko'rib like bosib turamiz. Hammaga omad. Prostata kasalligi halovatingizni yo'qotdimi? Yangilik bormi deb sizni savollarga qo'l tashlashyaptimi? Shirin hayot uchun bola kulgusi yetishmayaptimi? Turli xildagi davolanishlar, tabiblarga borishdan charchadingizmi? Turli xil dori vositalari samara bermayaptimi? Rastamix mahsuloti hayotingizni umuman o'zgartirib yuboradi. 90-yilda ishlab chiqarilgan. Nima bu aka? Metan propan. Fordmi bu? Gazelga o'xshab ketadi-ya. Metan propan. Propani ham bormi? Ikkovi ham bor. Qishga mo'ljallabsiz-da buni asobini-ya. Motorchi? Qilingan endab topga bo'lyapti. Ha, motor qilib qo'yilgan. Yangi metan qo'ygansiz. Propan. Propan qo'ygansiz. Ha, ikkovi ham yangi qo'yilgan. Mana akalar, ikkovini ham yangilab qo'ygan. Tayyor, Gurzovoy, pul topiladigan mashina. Metallar qilib qo'ygan, balonlari yangiga o'xshayapti. Pullilari bo'lgan mana, pullik chexollari bor. Rasa zo'r tayyorlaganimiz yo'q-da. Ha. Ichki salonda shu baytovon, paytovon qo'yish kerak. Ishi shu xolos, ha? Akkumulyatorda i nimani ko'rsatib turadi ekan, ha? Konteyner pol, konteyner bord baquvat qilib yasalgan. Metan nechtalik aka? 65dan 2talik. 2 ta 65 talik. Propanchi? 20 talik propani bor. Yuramı bir 100 150lik? Yuradi. Fertsik noyellari ham bor ekanlar. Uzunligi? 3.5 metr. 205 ga 3.5 metr ekanlar. Mana. Ramalar yaxshi ekan qatta. Mos yaxshimi? Mos ham yaxshi. Ayb yo'q. Tent ruxsati bor, ha? Bor tent. Bor tent akalar. Tent ruxsati bor mana. Tent taqib yuraverasizlar. Mana. Nech pul ekan narx? 6.5 ming dollar. Ozgina kammi bor, tushib beramiz. Oldiri sor, roli gidravlika. Nech tonna oladi aka bu? 3 tonna oladi. 3 tonna bemalol ko'taraveradi. Rasxot yo'q. Qancha narx qilishdi hozir aka? Yo'q, endi. So'rab-so'rab ketilyapti. Bo'ldi. Hozir rasxot yo'q, faqat minadi metandiki. Faqat minadi. Telefon nomeringiz? 90lik. 408 1200 raqamiga qo'ng'iroq qilinaveradi. Kelishilgan holatda mana akalar sotilaveradi. Qancha yuk yuklasangiz yuklayverasizlar. Faqat yakka balon akalar. Gidet 2.5 tonna, 2 tonna olaveradi bemalol. Bo'ldi aka. Bozorni bersin. 21 mi bu? 23 mi? 2023 akalar. Shinrai so'ragan akalarimizga tayyor tentlargacha qilib qo'yilgan. Uzunligi qancha buni aka? 3.5. Metani bor, ha? Balonlar yangi.
Yurgani şu mu? 5202 kilometr. Mexaniki. Kondisioner bor. Telefon bor. Mashina yangi, chexola qilib qo'yilgan mana buni. Poli bor. Qayerda? Elektriski mana. Ko'rishlaringiz mumkin. Motor 1.5 mi? 1.5 motor akalar. Qancha bosilyapti endi aka bunga? Metani bor aka. 1.5 tonna? Ha 1.5 tonna yuk bas yo'q kimiga? İki beraber var şeker. Bana çıkarırsa. Çıkarırsa sonra gelenler bu se. Tayyor koyul gene ki bana. Tayyorları geçelim hala kalkıp. Bu uzun cesetken şekilde ki ha? Uzun cesetken bana. Ventilatörü geçe bu. Dakmit bu. Ramaları bütün. Koşumça duğu kalkıp uzun cesetken gense gene. Koşumçası ki. Bana. Benzinge yürüyordu. Metanga yuradi. Xolasiz propan qo'yib yursangiz ham bo'ladi. 2 tonna bemalol ko'tarsa kerak, chunki changani ham ko'taryapti. Undan ko'proq ham yuk oladi. Qancha so'rayapsiz? 15.5. Kami bor? Bor, bor. Nech puldi ko'rdi aka? 14 ming bermadingiz. 14 ga qo'shilib sotiladi. Telefon nomer? 91. 91lik 202. 202 7020. 7020 raqamiga qo'ng'iroq qilinadi. Kelishilgan holatda sotiladi. Motor qilmaydi, yangi ekan hali. Kamchiliklarni qilib qo'yibsiz, polni. Hada voy qilmaydi. Qayerdagi mashina? Qo'qonchi ko'prik. Qo'qonchi ko'prik. Bo'ldi aka, bozor bersin. 1-yil. 2021. Full pozitsiya. Full pozitsiya. Xo'p, hozir ko'ramiz bir boshdan. Bu propan zavodsko. Zavodsko propan. Balonni almashtiribsiz, ha? Pulti bor. Sandığı geçe bu arada bana sandığı hem koyduk. 21 7. oy eken ekeler. Hobay rıbak, multirol, rolları kızıydı, sidine kızıydı, iyi ondan taşkarı. Sovut ediyem eken eke ha? Kime ge? Kondisyoner. Tepesi de, orkası da joy. Hem sovut edi, hem sted ekeler. Rol rigülüpkesi var. Yürgeni? 130 bin bu arada. 130 bin? Yürüp koyduyuz o ziyiz ha? 95 bin yürüp gegen. Ha, 95 bin yürüp gegen. Resul koşturdunuz. Zapas kim orada orkada? Diye kızım orada. Zaten kamerası bu ormana. Kamerası oraya gelirler. Bana iç karısı. Tanık duruptu maşına. Çıkarırlar. Bana kurun işlere gelir. Saksan şu yarım litrelik propanı var. Zavodskoy propan. Hala siz bunge metanem koyarsanız bolad yani. Yani metanem bir mal oluşuyor. Hayır bak, multirol. Palasa da çiğ geçe var yani. Palasa geyem. Makbis siz bolad. Kraske askana mı ki bunu? Radnoy kraske de. Taze. Ne iş bunlar ki? 28 yarım bin dolar. Kime var? Pul kerek. Arzoroq berib yuborasiz. Telefon nomer 90lik 221 21 21 raqam chiqishora. Qayerdagi? Qo'qonniki. Qo'qon mashinasi. Bemalol 2.5 tonna ko'taraveradi. Metan qo'ymagansiz. Faqat propani bor-a? Bo'ldi. 2012 Hyundai Portier so'ragan akalarimizga mana ko'rishlaringiz mumkin. Metallari boridan. Kraskasi qanaqa ekan? Metan propan bor. Metan propan. Kraskasi tozami? Hech pul ekan. Balonlari? Pastiyan yangi qo'ygansiz. Motorchi? Starex'mi? Bo'ldi. Starex motor qo'yilgan. Gazgami? Qanaqa? Ha, metallari bor. 3285 metallari bor. O'p, parda tutib qo'yilgan. Belgisida ham 12 akalar. Yurgani qancha aka buni? 440 ming. 440 ming yurgan. Kondisioneri bor. Sidina bak o'ylar qiziydi. Lux bor ham. Multirol. Pulilari bor. Chexol. Rul rigulyovka bor. Elektropaket. Orqasida joyi bor. Qo'shimchasiga basovoy kolonkasi bor, ha? Bo'ldi. Tunkalar qoplangan. Mana metan. Nechtalik ekan metan? 2 ta 80 talik metani bor. 42 talik propani bor. Propani ham bor ekan qo'shimchasiga. Ko'rinishlari akalar.
orqalari, kujalari, polilari, chexollari hamma yog'ilingan. Kraska toza bunda. Nechta tonna bosyapsiz aka bunga? Tent yo'q hozir. Ruxsat bor, ha? Tent ruxsat bor, tent yo'q. Mana shu holat. Nech pul narx? 16,5 ming dollardan shu beriladi. Kami bor. Nech puldi ko'rdi? Nech pul narx qilishdi? 15,5 ga bermadingiz. Telefon nomeringiz aka? 97'lik 336 16-15 rakam çıkış uğradı. Dokumenti de ama yok. Zadi Moskarovka, motor, hada oyları cahide. Hayırdı ki maşına? Kıt? Farhananı kim? Bu oldu ki. Ha, metanda 280-300 euro da benim ola. Tent yok. Tent yok, şunu yok. Maş halat değil. Tent ki ruhsatı var. Tent takı yürürlü uğradı da benim ola. Bu oldu. Kimin 20'nin yarımı? Hop. 20 bırakın paşti. Kia Bongo sonra gelenlerimiz gibi 1 tonnelik zavat köprü parlı Kia Bongo. Kraskası toza ha? Toza. Yürgeni kaçı? Yürgeni 1000 kilometre. 1000 kilometre değil mi? Ya 100.000 mi? Ya 1000. 1000 ha? 1000 kilometre kursatı yaptık ya yürgeni. En fullu. En fullu. Ahır gitayız. 26 ay yakın da ha? Hop orkası da joy. Hop. Bar borakalar, video registrator, monitor, airbag, multirollakalar. Rol qiziydi, sidina qiziydi, sidinani sovutadi akalar. Bak oylari qiziydi, konditsioner, pioner maktabini qo'yib qo'yasiz. Cruise control bor akalar. Cruise control bor. Ha, climate control. Climate control bor. Palasadachi bor. Sidina, sidi ham sovuydi. Ha, ularda aytib bo'ldim aka. Rol ham. Rol regulovka bor. Rol, ha, ular aytib chiqdim-ku aka, qaytadan yana yetkazyapsizmi? Bo'ldi. Nimaga aytmayman? Mana aka hammasini aytib chiqyapman. Sidina qiziydi, rol qiziydi, hammasini aytib chiqdim aka. Salarkada bas akalar, bu zavodskoy propan metan qo'yib yursangiz ham bo'ladi o'zini motoriga, mana shu motoriga, to'g'rimi aka? Tent ruxsati bor. Bu ham mana zadning kamerasi bor, mana. Zadning kamerasigacha bor. Mana qo'shimchasiga. Ayb yo'q ha mashinadan umuman. Qanaqa? 1000 km dedingizmi? Hamma yo'q ishlaydi. Yangi ekanda hali aka. O'zbekistonda umuman yurgan tanlovkan endi artyapmiz. Ha, endi sekin artib qo'yasizlar. Ha, tanirovkani ko'chiryapsizlarmi? Ko'chirdim. Ha, bo'ldi, bo'ldi. Sotilib ketadi-da bari. Olida qodim tanirovkaga ruxsat olsachi. Orqaga ham oldiga. Ha, uy bu yoqda ham bor ekan mana. Orqadan sönka qiladi. Endi biz hozir ko'rganimiz yo'q. Chunki orqa tanirovka hisobiga ko'rinmaydi, lekin ichkaridan ko'rinib turadi. Palasada chiqlar bor. Nimami bu? Monitorda hamma ko'rinib turaveradi. Ana navigatorlar, ha? Navigator bor. Video registrator adenni registratsiya qiladi. Tepada. Oldini ham orqani. Bo'ldi. Nech pul narxi? Bor, bor. 28. 28. Kami bor. Nech puldi qilishadi aka bugun bozorda? 26 qilishdi. 26 ming dollar narx qilishgan. Berganingiz yo'q. Propanda qancha yuradi endi bu aka taxminan? 400, 500, 600 yuradi. Bitta to'ldirsa 600 euro. Telefon nomeringiz? 90 tali bilan 90 litr bilan to'ladi. 83,5 litrlar. 83,5. Ha. Yo, pusto yo'q, siz 90 tali. Umuman qolmagan. Ha. Narxi? Narxi 20. Bo'lida qaroq qilib 26 ga bermadik. Qo'shsa sotasiz o'shanga? Qo'shilsa sotiladi. Telefon nomeringiz? 97 lik. Aha. 597 59 74. 59 74 raqami tushiradi. Dokumentida muammo yo'q. 1000 km yurgan mashina. Bo'ldi. Aziz obunachilar, aloqaga chiqib ko'rasizlar. Mana Koreyadan kelgan zavodskoy propanli. Ha? A Cheriz bank orqali berasizmi Cheriz bankga? Beraman. Cheriz bank orqali ham sotib olsangiz bo'ladi mana. Bankda anu Davlat banki ham beradi. Ha, Davlat banki ham beradi. Bo'ldi. Yangi yo'q hali. Zor-zorroq bo'ladi. Tent yo'q ha lekin. Tent yo'q. Xo'p, bo'ldi. Bozorga bersin. 2007 Kia Bongo so'ragan akalarimizga. Tayyor metallari bor, diska, saka diski, orqasi prostoy. 12 balonda aka. 2007. Kraska? Kraska yo'q hisob. Yo'q hisob. Ikkita detalida petno bor. Ikkita detalda petno bor. Udari yo'q. Kraskada. Bo'ldi. 390 ming yurgan. Ha, bu ham eng lyuks. Konditsionerlari bor, mexanika bor. Orqasida joyi yo'q, tepalarida joylar bor. Endi orqasida joyi yo'q hisobiga bort uzun bo'ladi aka. Bort uzun 320. 320 lik mana. Yangi bort. Ikkita metan. Ikkita metan. Ha, yangi bort qo'yib qo'ygansiz. Yangi 2000
Yangi 2022'ni bortini qo'yib qo'yibdi akalar. Hali yuk tashigani yo'q deyapti mana. Ha, yangi bort qo'ygansiz-da. Bo'ldi. Mana ko'rinishlari. Ramalari butunmi aka? Butun. Motor yaxshi. Zadimoslari yaxshi. Korobka yaxshi, ha? Mana. Korobkasigacha yaxshi ekan akalar. Motor ham o'ziniki, rodnoy. 38 talimi? 38 talik Remen motor akalar, eng katakon motor shu bo'ladi. Eng baquvati ham shu bo'lsa kerak aka, ha? Baki ular qaytarib qizik. Ha, baki ular avtomatski bloklaydi o'zini o'zi. Nech pul endi narx? Keling aka, bozor qilaylik buni. 12000. Kammi bor? Qancha qilib berasiz? 11.5 ga bermadim, ozgina qo'shilsa beraveraman. 11.5 ga? Tushib berasizmi axir? Kelgan odamga ertaga kelib olgandan keyin osmondagi narx bo'lmaydimi? Telefon nomeringiz? 97-lik 597 59-74 raqam chiqishi uradi. Dokumentida muammo yo'q. Bemalol 2.5 tonna yuk ko'taradi. Zadimos korobka motor hadovlari yaxshi. Bo'ldi aka, bozor bersin. Bozorda mana endi odam ko'payapti akalar. Lekin mashina ko'paymayapti, shunisi chatag'a. Metan yo'q-da. Metan yo'q, o'shancha hamma uyda. Mana 2015 yılda ishlab chiqarilgan mana. Hyundai Porter'da dubl kabinali sedan. Bortli 2 metrligidan aka. 220 mi yo? Yo, 210 ha? Bo'ldi, 210. Xo'p, ikkita zapaskasi bor. Resor qo'shtirilgan ekan, ha? Bu dami chiqib qoldi buni sal. Suvda qovurdi. Suv qatibdi. Koja chixol mana, chixollarni ko'ringlar. Endi bitta himchisk qilasizlar ekan akalar. O'zingizga bitta moslaysizlar. Polilari bor, zavodskiy polilarida. Kraskasi qanaqa buni? Kraskasi toza. Kraska toza, ha? O'zining radnoy kraskasida turibdi, to'g'rimi? O'zining radnoy kraskasida. Xo'p, baki o'y qiziydi ekan. Konditsioneri bor ekan. 33 talik motorda. Yastarex qo'yganmiz? Yo'q, 33 talik. 33 talik motorda. Pulti bor. Mana tentga ruxsati bor akalar. Tenti ham bor. Tenti ham bor, beramiz. Zadni kamera, zadni nimaga qo'shgansiz, ha? Tumanga. Bo'ldi. Kamera ham bor. Kamera bormi? Bor. Bor-a? Bu nechta rasod qilyapti endi aka? Shahar ichi 10 ta. Aha. Nimaga 8 ta deyshadi, 5 ta matmagan, o'lchamagan. Ha. Mana yurgani qancha buni? Yurgani osha oldi deb bali qog'ozda bor. Bo'ldi, bormi qog'ozda? Polilari, koja chixol bar, 33 talik 2014 yili. 2014-15. Ha, 2014-15. Xo'p, yurgani qani, mana 286287 km yurgan. Narxini 14 ming so'rayapsiz. Kammi bor? Kecha kammi bor ekan, tentini ham qo'shib beraman deyapti akalar. Salarka holatida mashina. Motor 33 talik. Endi bitta metan qo'yib olasiz, bo'ldi. Ana shu sizlarga rasxod bo'ladi. Kraskasi toza, radnoy kraskasida turibdi. Hech qanaqa kamchiligi yo'q. Kamchiligi yo'q. Zadimos motor, korobka hadovlari yaxshi. Telefon nomer? 91-lik. 661. 2422. 2422 raqamiga qo'ng'iroq qilinaveradi. Balonlar ham 52 yillik ekanda aka. 52 yillik balonlar ham mana. Qayerdagi bu aka? Farg'onanik, ha? Xo'p. Labonachilar, dehqon akamizda turibdi. 2017 yilda ishlab chiqarilgan Labo Srochniy sotiladi. Kaltasidan metani bor akalar mana, benzinga ham yuradi. Balonlar yumshoq balonlar qo'yib qo'yilgan, bortli 2 metr. E, mana bunaqa rezinkalardan ham tashlab qo'yilgan. Akkumulyator yangilab qo'ygan, metanga, benzinga yuradi. Yurgani qancha dedingiz? 110 ming yurgan mashina. Pul zarrlagan, Srochniy sotib yuboraman deyapti. Mana yurgan akalar, 110 ming yurgan ekan. Endi chixollar, zavodskiy chixolida polilar ham qilib qo'ysa polik. Polik qilib qo'yilgan ekan. Avariya bo'lmagan, kalta yemagan ekan, ha? Yo'q. Kraskalar qanaqa buni? Kraskasi toza. Dehqonda o'zi turibdi. Sotib oldigan insonlar bo'lsa aloqaga chiqaverasizlar. Ramalari ham butun mana. Benzinga yuradi. Nech pul narxi? 6800 ga beraman. 6800 bo'lsa berib yuborasiz. Ha, berib yuboraman. Qancha qilishdi bozor aka? 6.5 ga qilishdi aka. 6.5 narx qilishgan bermagansiz. Yo'q, yo'q. 6800 bo'lsa berib yuborasiz. Telefon nomeringiz? 90-lik 787 38 73 raqamiga qo'ng'iroq qilinaveradi. Xo'p aka, bozor bersin.
İsuzu'yu sorun hankilerimiz bana. Japonski variant 5 tonlarla giden hankiler. Kururuzla bunu bir baştan tanıştırıp oturuyoruz. Koşu balonlu. Bu nemaları bir hıl mı? Sıkımları? Evet. Uzunluğu, kubası, kubası. Bir hıl ha? Fakat lükü var bunda. İyi kandisyonel ha? Evet. İşledim kandisyonelleri ha? İşledim. Kaç yürgen bu ha? 135 mi? 135 mi yürgen kele maşına? Metane yok mu ki bunu? Bu balon. Zimli balon ha? Balonlar yakışı. Rast kutu muydu balon ya? Bana çıkarırsa keler. Metane yoklu gibi kem çıktı ama şimdi. Yani. Bu tipi açıladı mı? Şimdi? Lüku var. Lüku var ne kele bana tipası dayam. Hava almıştır pitersiz. Bir malol. Bak ses buladı yani. Yükle ses buladı. Lük hesabı da işle uğradı ha, hava almıştırış ki. Ramaları bütün. Raması bütün bana. Balonlar yakışı. Salarkadan hiç taras okuladı mı ki? 10 taras okuladı salarkada. 10 taras okuladı yani kele salarkada. Kaç yılında ki bunlar? 20 binden şu biraz, kâma var. Niç bulduk orada? 15 bin kılıçtı. 15 bin dolarlar kılıçtı. Sat keyiz yok. 15 kez koşulsa satladı. Cep cep koşulsa satas. Ne maras kutu var hazır mı? Metan mı? Metan koşsa buldum. Metan koşsa. Salarkada mı kamras oldu? Niç taras? 10 ta. Salarkada 10 taras kutu kılıyken keler. 5 tonlalık Isuzu Japonski yakın fakat. Telefon numarınız? 95'lik. 95'lik. 110. 110. 32. 32. 95. Uzun izin numarı ise? Uzunlukini vereyim. Ha, bir odakini ver gelsin. 90'lik. 90'lik. 406. 406. 58. 58. 77. 77 rakamı ki kumura kılsalar. Ekeler. Siz de uzun izin maşına ise bu. Uzun izin numarı ise. Has kim numarı mı verdiniz bunu? Bu ne aldı? Şunu yine de şopurduk. Ha şopurdu. Ben siz bilen gelişedi. Oğlu da oğlum. Doğru mu? Hulas minime yatış açış gerek yani. Şunu. Bu oldu. Motor kılaman, hadavoy kılaman, zadimosta ova çıkıyor deyken gap sözü yok. Hayırdır ki maşına? Soğuk deyken. Soğuk deyken. Bu oldu ki kumuraklı şey geliş olası.